Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajru savoblarga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Insonga hadya berish borasida biror sabab kutish shart emas. Zero Nabiy sallallohu alayhi va sallam o'zaro hadyalashinglar, o'rtalaringizda muhabbat paydo bo'ladi deb bejiz aytmaganlar. Bu borada sizga Zamzam do'koni yaqindan yordam beradi. Ota-onani holidan xabar olish va qarindoshlarni xursand qilish, sovg'alar ulashish ham bir savobli ishdir. Siz ham yaqinlaringizni shunday quvontiringki, bir umr esdan chiqmaydigan bo'lib qalblarga muhrlansin. Bilasizmi, xohlagan paytingizda yilning har qaysi faslida, oy va kunlarida bemalol berishingiz mumkin bo'lgan sovg'a mavjud. Bu islomiy sovg'alardir. Agar sizga ham xuddi shunaqa sovg'alarimiz kerak bo'lsa, quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qilishingiz mumkin. Vodiy bo'lib tabriknoma xizmati ham mavjud. Alloh taolo o'zi xohlagan bandasini rizqini behisob beradi. Rizq mavzusi har doim dolzarb bo'ladigan mavzu. Chunki nima deb yuramiz ko'chada? Rizq deb yuramiz. Alloh taolo aytadi: "Astadbila va ma min dabbatin fil ardi illa alallohi rizquha." O'malagan jonivor borki, uning rizqi Allohning zimmasida. O'malagan jonivorki bor. Bu jonivor qushmi, baliqmi, parandami, darandami, nima, odammi? O'malaganki narsa bor, rizqi Alloh taoloning huzurida. Alloh taolo bu yerda odamlarning rizqi meni qo'limda demadi, yoki baliqlarning rizqini men beraman demadi. Umuman jonivor rizq talab qiladiganki mahluq bor, uni rizqi Alloh taoloning qo'lida. Agar bir sinfga kirib turib, shu sinfda o'tirgan o'quvchilarga qarab turib, mana shu o'quvchilarga menda hadiya bor desiz, shu sinfda o'tirganlarningiz tushunasiz. Endi 3-4tasi kelmay qolgan bo'lishi mumkin. Ular unga kirmaydi. Endi boshqacha qilib, mana shu sinfning o'quvchilariga menda mukofot hadiya bor desiz, unda kelmaganlar ham shuning ichiga kiradi. Tushunarli bo'ldimi? Demak, Alloh taolo o'malaganki jonivor bor dedi. Bu yerda musulmoni ham, kofiri ham kiradi odamlar. Insu jin. Birodarlar, tirik mavjud bormi, rizq talab qiladigan? Hammasi Alloh taoloni beradigan rizq bilan rizqlanadi. Rizq qonunlari harakatlanadi, o'zgarib turadi, sobit turmaydi. Yana bitta qaytaraymi? Rizq qonunlari o'zgarib turadi, harakatlanadi, sobit turmaydi. Oyatlar ko'p birodarlar, mavzu juda ham keng, Allohning hikmati komil. Siz bilan bizni hayotimiz mustaqil, sobit, tartibli bo'lishligi uchun Alloh taolo bu koinotga millionlagan qonunlarni qo'ydi. Ya'ni qishdan keyin bahor keladi, bahordan keyin yoz keladi, yozdan keyin kuz keladi, yana qishga boramiz. Bu qonun. Tosh qattiq, tosh qimillamaydi, shamol esadi, daraxt yuqoriga qarab o'sadi. Xullas millionlagan qonun qoida bor, shu qonunlar ishlab turadi hayot o'zi o'rnida ketishligi uchun. Masalan, yer shari aylanib turish kerak u. Aylanmasa bilasizmi nima bo'ladi? Quyosh tekkan joylar kuyib ketadi, quyosh tegmagan joy muzlab ketadi. Bu ham bitta qonun. Yerda tosh tortish kuchi bor. Qo'lingizdagi narsani tashlasangiz yerga tushadi. Shunga o'xshagan millionlagan qonun qoidalar bor, bular o'zgarmaydi. Harakatlanmaydi. Ammo rizq va sihat salomatlik qonunlari bor, bular o'zgarib turadi, harakatlanib turadi. Go'yoki bu rizq va sihat degan qonun siz bilan bizni tarbiyalaydigan Alloh taoloning ikkita bir asbobiga o'xshaydi. Astag'iru billah va allahu istaqomu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa. Robbimiz azza va jalla aytibdi. Albatta agar ular to'g'ri yo'lda ustuvor turganlarida albatta biz ularni mo'l yomg'ir bilan sug'organ bo'lar edik. Walau anna ahlal qura amana wattaqaw la fatahna alayhim barakatin minas samai wal ard. Agar ana shu shahar yoki qishloq ahli Alloh taolodan Alloh taologa iymon keltirib, taqvo qilganlarida biz ularga osmon yerdan barakot darvozalarini ochib qo'ygan bo'lar edik. E'tibor bering, rizqini bergan bo'lardi demayapti. Barakot eshigini ochib qo'ygan bo'lar edik. Chunki agar rizqni faqat iymon keltirgan, taqvo qilganlarga beradi desak, bu noto'g'ri bo'ladi. Kofirlar ham yashayapti-yu. Allohni umuman inkor qilayotgan mulhidlar yashayapti-yu. Allohni jufti bor, sherigi bor deyotgan mushriklar yashayapti-yu. Ularga ham rizqini beryapti-yu.
Biz bu yerde aytayotgan narsa, agar iymon keltirib taqvoda bo'lsanglar, osmon yerdan baraka eshigini ochib qo'ygan bo'lar edi deydi. Walau annahum aqamut tawrata wal injil va ma unzila ilayhim min robbihim la akalu min fawqihim va min tahti arjulihim. Keyingi oyat. Agar ular Tavrotga, Injilga va Parvardigorlari tomonidan nozil qilingan barcha narsalarga amal qilganlarida edi, ustlaridan ham, ostlaridan ham rizqlangan bo'lardilar. Demak, 3 ta oyatni o'qidik. Rizq har bitta mahluq hali dunyoga kelmasdan avval uni taqdirga bitib qo'yilgan. Odam bolasining rizqi onasining qornida turganida 121 kunga to'lganida yozilgan. U ko'paymaydi, ozaymaydi. Faqat uni barakotli bo'ladi yoki bebaraka bo'ladi. Alloh azza va jalla mu'minga rizqini yozgan, kofirga yozganda ham. Faqat mu'min iymon, taqvo, Allohga bo'lgan tazarruda qancha yuksak bo'lsa, Allohga qancha yaqin bo'lsa, barakot shunchalik ulug' bo'ladi. Biz ko'chadan nima qidirib yuribmiz ekan? Rizq qidirishimiz kerak ekanmi biz? Yo'q, rizq yozilgan, u topib keladi sizga. Siz nimani qidirishingiz kerak? Barakotni. Barakot nima edi? Baraka nima edi? Endi rizqingga beradigan barakada domlar deydi. O'sha nima uchun rizq? Baraka. O'sha bir stakan suvga chanqog'ingiz qonmayapti. Ikki stakan ichsangiz qonadi. Agar bir stakanga qongan bo'lsa, demak shu suv barakali ekan. Bir qop un, bitta tandir, to'rtta bola, o'sha xotin. Masofa bir oyga yetdi non. O'tgan safar 3 haftaga yetuvdi. Demak, mana safarga nima bo'ldi? Barakali bo'ldi. Baraka degani nima emas ekan? Ko'p degani emas ekan. Agar musulmonlar ham Robbilari ularga bergan Qur'onni, shariatni, Robbilari ulardan xohlagandek tatbiq qilishganida mana shu rizqlarga barakot kelar edi hammasini. Osmondan ham yerdan rizqini Alloh taolo barakotli qilgan bo'lar edi. Lekin inson juda ham shu bir muhim joyi qilgan gunohi sababli ayrim rizqidan mahrum bo'lib qoladi. Odam bolasi qilgan gunoh sababli barakotidan mahrum bo'lib qoladi. Ayrim rizqidan. Agar qilgan gunohi tufayli rizqidan mahrum bo'ladi desangiz, kofirlar o'sha bo'lib ketish kerak. Ibodat qilmayotgan, gunoh ma'siyatga to'lgan odam o'lib ketish kerak ochlikdan. Yo'q. Qilgan gunohi uni rizqini yo'q qilib qo'ymaydi, balki ba'zi rizqini yo'q qiladi. Rizqidagi barakotni yo'q qiladi. Kelishdik-a? Demak, Alloh taolo rizq qonunlarini o'zgarib turadigan, harakatlanadigan qilib qo'ydi. Uni iymonga, istiqomatga, Alloh taoloning amriga bog'lab qo'ydi. Ammo boshqa qonunlar vujuddagi bu narsalarga bog'liq emas. Masalan, kofirlarning yurtida ham tosh yerda turadi, tashlasangiz, qo'yib yuborsangiz. Suv pastga qarab oqadi, shamol esadi. Bu qonunlar insonlarda taqvo ibodatiga aloqasi yo'q. Ular o'z-o'zidan ketaveradi, chunki bular agar taqvoga baylab qo'yganida chataq bo'lardi unda. Astagfirullah. Faqultu astagfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursil as-samaa alaykum midrara va yumdidukum bi amwali va banin va yaj'al lakum jannatin va yaj'al lakum anhara. Nuh alayhissalom o'zini qavmini da'vat qildi. Va Robbisiga shikoyat qilib dedi: "Ey Robbim, men dedimki, Parvardigoringizdan mag'firat so'rang. Albatta, u o'ta mag'firatli bo'lgan zotdir. Shunda u zot ustlaringizga osmondan yomg'ir quydirur va sizlarga mol-u dunyo, bola-chaqa bilan madad berur. Hamda sizlarga bog'i bo'stonlar ato qilur va sizlarga oqar daryolar ato qilur. Iymon keltiringlar, taqvo qilinglar, istig'for aytinglar. Mana shu xayriyat ustingizlarga keladi. Bu bizga ham tegishli narsa. Mana Ramazonda o'tiribsiz, birodarlar. Ramazon oyida qilingan nafil amallar boshqa oyda qilingan farz amallar qatorida bo'ladi, savobi. Uni negalamaydi, savobi. Endi Ramazonda qilingan farz amallar boshqa oylarda qilingan farz amallardan 70 barobar savobi ko'p bo'ladi. Demak, bu oyda qilingan zikr, istig'for ham ajri mana shunday ulug' bo'ladi boshqa oylarga nisbatan. Temir. Mana hayot o'zini maromida ketishlik uchun Alloh taoloning qo'ygan boshqa qonunlari sobit turish kerak. Mana temir. Mustahkam bir metal mana. Endi shu asosi metal bo'lgan
asosi temir bo'lgan katta bir baland qavatli imorat tasavvur qiling. Shu temir o'zining xususiyatini yo'qotmaydi, u o'zini qonunida sobit turadi, imorat mustahkam turadi. Agar temirning qonuni o'zgarsa, yumshoq bo'lsa, chirisa, sifati ketsa, imorat nima bo'ladi? Qulab ketadi. Ko'mir yonadi, suv oqadi, don hokazo. Bularda hammasi hayot davom etishligi uchun qonun o'zgarmaydi, o'zini maromida ketadi. Ammo ikkita narsa, rizq va salomatlik bu qonunlari sobit emas. Bular o'zgarib turadi. Alloh bilan bandaning o'rtasida bo'layotgan muomalaga, munosabatga qarab turib o'zgarib turadi. Shuning uchun Alloh taolo rizqdagi barakotni, qalbdagi xotirjamlikni iymonga, taqvoga, istiqomatga bog'lab qo'ydi. Mana endi birodarlar, bir ajib bir bahs bor. Kitob sunnatga muvofiq. Nima qilsak, rizqimiz ziyoda bo'ladi, rizqimiz barakotli bo'ladi. Rizqimiz ko'p bo'ladi emas. Ko'p degan so'zni nima qilaylik? Rizq masalasida musulmon ko'p degan so'zni chiqarib tashlashlik kerak. Ziyoda degan so'zni ishlatsin, barakot degan so'zni ishlatsin. Ko'p emaydi ham, oz emaydi ham. Millionta odam duo qilsin haqqingizga, mingga kiring deb. Kirasizmi mingga? Mana dalil. Butun yer ahli qancha 7 milliarddan o'tdimi? 8 milliard to'layaptimi? Hammasi duo qilsin, 350 yil yashang deb. Yashaysizmi? Yo'q. Yashamaysiz. Chunki u rizq ajal degan punktida onamizning qornida 121 kunga to'lgan yozib qo'ygan. Bir, ya'ni yaxshilik, ota-onaga yaxshilik qilishlik, siylay rahim umrni ziyoda qiladi deganda yilini cho'zib qo'yadi deb tushunmaylik. Balki mana shu 50 yil, 60 yil berilgan umrda juda ko'p xayriyatlarga imkon topasiz. Ko'p narsaga ulg'aysiz. Imom Buxoriy hayotini misol qilamiz-u, 63 ga kirib o'lgan, lekin hayotda qilib qodirib ketgan narsasini qarasangiz, odam bolasi 63 yilda ulg'imaydi buncha narsaga. Bu 63 yil ichida yosh bolaligi bor, bolaligi bor, yigitligi bor, bo'ydoligi bor, uylangan davri bor. Tug'ilib bilan kitob yozishni boshlaganda ham inson ulg'imas ekan 63 yilda buncha narsaga. Mana shu Imom Buxoriyning hayoti barakotli bo'lganligiga bitta dalil bo'ladi. Demak, nima qilsak, kitob sunnatga muvofiq ish qilsak, qanday yo'l tutsak, rizqimiz barakotli bo'ladi, umrimizni Alloh taolo ziyoda qiladi. Rizq so'zining ma'nosi. Rizq deganda biz faqatgina pulni tushunamiz, umrni tushunamiz, bola chaqani tushunamiz, mashinani tushunamiz, shular. Lekin rizq degan narsa, birodarlar, bundan kengroq narsa. Kengroq narsa. Astagfirullah, va taj'aluna rizqakum annakum tukazzibun. Alloh taolo aytibdi, va sizlar Qur'onni yolg'on deyishdek badbaxtlikni o'zlaringizning rizq nasibalaringiz qilib olursizlarmi? Bir kishi Allohni tanidi. Bu rizq. Bir odam Allohdan yuz o'girdi, kofir bo'ldi. Bu ham rizq. Bu ham unga berilgan narsa. Birinchi odam iymonni talab qilib, Alloh taolaga bir qadam bosdi, so'rovdi, berdi iymonni. Ikkinchisi Allohdan yuz o'girib teskari qarab ketdi, Alloh taolaga kufrni berdi. Bu ham kufrni so'rab oldi o'zi. Alloh kofir qilib qo'ygani yo'q uni. Agar Alloh taolo bir bandani qalbiga xotirjamlik bergan bo'lsa, bu rizq. Alloh bergan kunga rozi bo'lyapsiz. Rizo bor qalbingizda, bu ham rizq. Qalbingizga sakinatni berdi, bu ham rizq. Qarang-da, rozilik, sakinat, xotirjamlik. Bu uchta narsa puli bor odamda ham bo'lishi mumkin, puli yo'q odamda ham bo'lishi mumkin. Agar bu uchta narsa, xotirjamlik, sakinat, rozilik faqat puli bor odamda bo'ladi deyilganida, puli yo'q odam, yo'q odamlar bu narsaga hech qachon yeta olmagan bo'lar edi. Lekin taassub biz odamlarimiz pul bo'lsa ha, birodarlar, biz kambag'allikda maqtayotganimiz yo'q. Musulmon odam kambag'al bo'lganidan boy bo'lgani yaxshi. Payg'ambarimiz duo qilganlar: "Allohumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqr." Parvardigor, men sendan kufrdan va faqrlikdan panoh so'rayman degan. Musulmon odam boy bo'lishga intilish kerak. Endi bemayapti. Rizqingiz qo'lingiz kalta. Endi nima qilish kerak? Demak, shu rizqim shu ekan deysiz, xotirjamsiz, rozisiz, qalbingizda sakinat bor. Endi shu puli bor odamlarga qarang. Hammasida ham shu uchta narsa bormi? Chunki mana shu uchta narsa ham rizq ekan-da, o'zi alohida.
Mesela saçınız, gözünüz, boyunuz, ayak kolunuz rızk bo'lgan deyman. Mana shu 3 ta narsa ham alohida rızk ekan. Bu pulga bog'lanib keladigan narsa emas ekan. Sizga ato qilingan narsa borki, u rızk. Tinchlik, xotirjamlik, rızklarning eng ulug'idan. Tanadagi sog'lik, salomatlik ne'matning eng ulug'laridan. Bu berilgan narsalar. Endi birodarlar, bu rızkını salbiy rızk deb ataladigani ham bor ekan. Salbiy rızk. Nima bo'lishi mumkin deb o'ylaymiz uni? Berilmagan narsa ham rızk bo'lar ekan birodarlar. Bu salbiy rızk der ekan ulamolarning tilida. Berilmagan narsa. Masalan, kasallik bermadi sizga. Bir zolimni zulmini ostiga sizni kirgizib qo'ymadi. Shulardan saqlab qo'ydimi? Shu ham rızk ekan. Chunki boyaga kasalni bersa, shu kasalni o'zingizdan daf qilishlik uchun boringizni sarf qilarmidingiz? Kasal bo'lmay turganligingiz ham nima ekan? Rizq ekan. Siz ustingizga bir zolimni zulmini olib kelib qo'ysa, Alloh saqlasin. Shu zulmni o'zingizdan nari qilishlik uchun borib burdingizni sarflarmidingiz? Qarang-da, Alloh taolo bergan rizq ham bor ekan. Alloh taolo bermay berib qo'ygan rizq ham bor ekan. Qarang, berib turib bergan rizq, bermay turib bergan rizq. Bu salbiy rizq deyiladi. Endi uni sanog'i yo'q-a? Endi kasalda qanaqa turlarini eshitgansiz? Demak, salbiy rizq bu shunday bir rizqki, u sizga berilmagan narsa. Kasal qilmadi, qarzga botirib qo'ymadi, zolimni zulmiga sizni kirgizib qo'ymadi. Demak, rizq degani faqatgina nimani tushunmaylik? Qo'limizda turgan, ko'zimiz ko'rib turgan narsani la tushunmaylik. Rizqning ma'nosi juda ham keng ekan. Alloh taolo rizq qilib musulmonga ham kofirga ham aqlni beradi. Rizq qilib sog'likni beradi. Rizq qilib go'zallikni beradi. Ammo birodarlar, sakinat, xotirjamlik, kunidan rozi bo'lishlik degan narsani faqat mu'min bandasiga beradi. Va bu narsalar bandani Alloh bilan bo'layotgan muomalasiga qarab turib beriladi. Qanchalar taqvoda bo'lsangiz, qanchalar pokiza bo'lsangiz, qanchalar Allohga yaqin bo'lsangiz, mana shu 3 ta narsa nima qilinadi? Ko'proq beriladi. Hikmat ham rizq birodarlar. Va man yu'tal hikmata faqad utiya khayron katira. Kimga Alloh taolo hikmat bergan bo'lsa, kimga hikmat berilgan bo'lsa, tahqiq unga ko'p yaxshilik berilibdi. Endi rizqning turi, rizqni keladigan vaqti va beriladigan rizqning sanog'i. Shu haqida suhbat qilamiz. Nima nimasi bo'ldi? Rizqning turi, beriladigan vaqti va beriladigan sanog'i. Albatta bunda ham Alloh taolaning ulkan hikmati bor. Razzoq bu rizq beruvchi, yana bitta ma'nosi rizqlarni yaratib beruvchi. Rizqlarni yaratib beruvchi. Har kuni uchun birodarlar, har kuni ovqat uchun qancha hayvon so'yiladi? Buni yolg'iz Alloh o'zi bilsa kerak. Har kuni non uchun qancha don-dun tegirmondan chiqariladi? O'ylab ko'rganmizmi? Ha, biz hisob-kitobini qiladigan narsa nima u? Semeyning byudjet. Yo'q, byudjetimizga to'g'ri kelmaydi. Hozir 4 ta balon ola olmaymiz deydi. Uni keyingi oyga qo'yamiz deydi. Chunki uyingizga kirib chiqib ketayotgan narsani siz erkak kishi bo'lib ota bo'lib, rahbar bo'lib boshqarib turganligingiz uchun bilyapsiz. Bilasizmi, birodarlar, Alloh taolo bandalarini rizqini berayotganda buni sanog'ini kim biladi? Bug'doyni o'stirayotgan kim? Alloh. Hayvonlarni ko'paytirib semirtirayotgan kim? Alloh. Yomg'irni ustimizga yog'dirib, yerdan ko'katlarni undirayotgan kim? Alloh. Hayvonlarni yelanini sutga to'ldirayotgan kim? Alloh. Bandalarni mana shu ishga bir aloqasi bormi? Yomg'ir yog'may qo'ysa nima bo'lamiz birodarlar? Razzoq Robbimiz musulmoniga ham kofirga ham shu yomg'irni beryapti. Chunki ular taqdir qilingan umrni yashab o'tish uchun mana shu bir rizqiga muhtoj bo'ladi. Sutni qaraylik-da birodarlar, bitta sutni gapirib o'taylik, boshqasi emas. Min bayni farsin va damin labanan xolisan sa'ighon lish-sharibin. Biz sizlarni ularning qorinlaridagi najosat va qon oralaridan
İçuvçilar üçün ötümli, tamli bolup çıkan narsa toza süt bilan sugar olmaz. Sigirni yediğin narsasını körgansı var. Çöpliydi, kökertliydi, başka narsanıydı. Kan yediğinde içinden aralaştırıp appak süt bolup çıkadı. Möcizemez mi şu? Falyandur il insanu ila taami. İnsan yiyken taamıya karasın deydi. İnsan aklı lal kaladı. İnsan da aklı lal kaladı. Subhanallah deyişten başka bir çağrısı kalmaydı. Demek ki Allah Teala buradalar, rızklarımızı yarattı bir uçuşu, hem özü, rızkımızı yetki zat yanım, özü. Allah Teala siz bilen bizi rızkını belgen nasalar? Bana rızkını türü dedik. Kartoşkiyimiz, piyaziyimiz, havziyimiz, şalgamiyimiz, oylabam koymayımız. Üstündeki poçakı bilesi mi? Ne mi iş kıladı? Onu hıma yakıp duradı. Ayn etmeye üşüp duradı. Açıp durup, iki saatki kopayı ne mi buladı bunlar? Şu poçakta özü kanaka nimetliğini bilemez mi buradalar? Ha? Ve bir ilisi alımızdan dekonla dekoncilik alıp yarım kap çesine kapman. Oraya alıp kuttu kerçken apçken apçık koyup ben patvalıya. Bahar gibi var asya hiç nasıl yok hala yine içine. Eğer kertoşken şuna bulsa ne olurdu? Tur kap kerçken apı koyansa çüzsüz yok da. Görün Allah Teala siz bilen bizge, bana şu nesalarını poçağı görevle saklap koydu. Resmine Allah Teala türlü inavlarını siz bilen bizi yetkisi koydu ve onlar da saklanıp turşuyken şaraitini kıp koydu. Görün. Faliyan duril insanu ila taami. Yani insan özünün taamıge ibret gözüyle bir karab görsün ki Allah Teala büyürü yaptı. Karasın diye yaptı. Anna sababnal ma'a sabba thumme şakaknal arda şakka. Biz Osmandan su yağmurdu, kuydurduk. Sonra yerini giyahlarla yardık. Siz bilen bizge belirgen rızk, siz bilen bizi cesedimizge buradalar münasip. Bazı da maşinamızge ihtiyat kısmı ap gelemiz. Bana anasasını ap gelin dedi usta. Ap gelip koysayız. Hutta şu zavod çıkarken zapçaz. O şu maşinizi çıkarken zavod şu ihtiyat kısmını hem çıkarken ap gelse düşmüydü. Burası da mı? Hatta ki abetten aval, yani tüşlüden aval çıkan zapçası bilen, keyin çıkan zapçası neyem, birbirine düşünmeye kalışı var. Lekin Allah Teala'nın karın, siz bilen biz yaratıp koyan rızkı, haması biz cesatımızda doğru keler. Ha? Yani ayrı nadir halatlarda bir kesel geçerli koyan bulsa, bilmedim doğru kemiye kalışı, lekin umumi suratta doğru keler de hemen asla. Bu hem Allah Teala'nın hikmetinden, Allah Teala'nın kudretinden. Adamlar rızkını tapı ve işe de. Ve bunca sebepler gerek. Şu sebeplerini hem Allah Teala özü yarattı birdi. Allah Teala bir kişiye hüner verdi. İlim verdi. Tecrübe verdi. Kayırda o? Aklı da. Acayip. Her beş yılda insanın cesedi özgarıp duradı. Fakat aklı bilen kalbi özgarmıydı. Beş yıl bununla halat izgaliydi. Kanak ediz. Mesela 42 yıl futbolistler. Var mı hazır? 20'ye girken partisi kanaka yükürerdiz. Mesela 20 yıl bunun kanakayı da akıvalıyız. Futbolist bu mesela. Oturup duruşan muamma mı? İnsanlı cesedi, ayak kolu, közü, kulağı bir, her 5 yılda özgürerken selvi tamamen özgürerdi de doğru mu? Ama aklı bilen kalbi özgürmezken. Bu yem Allah Teala'nın biz gibi olgen merhameti. Eğer kuvvet isketken de ka, belinizde kuvvet isketken de ka, közünüzü nürük etken de ka, kulağınızı eşitmeye koyan de ka, aklizem arkaya kadar bir organ boyan da her 5 yılda. Ne bular diz? Bir payetler men tabip edim diziz. Bir payetler men karı boyan edim. Akıl ve kalp özgürmesliği buradalar. Aksinçe rivojlanıp, toplap, boyu barışlığı Allah da Allahsız bilen bizi, rızkımızı topu bir işimizge açıp koyan bir kuleye yolu bularken. Çünali bol da bir akıl bulan kalp özgürmezken. Ve cealna lekum fiha ma'ayiş. Sizler için onda tırışçilik vasıtalarını payda kılıp koyduk. Kimdir? İnjiner, mühendis. Kimdir? Advokat, muhami. Kimdir? Hunarvan. Kimdir? Sağdagar. Mana şu narsalar Allah Teala siz rızkınızı topup yeyişliğiniz için verilgen Allah Teala'nın merhameti iken. Ve kayırdayken bunlar mana endi rızk. Kimgadir Allah Teala onu keng qilib bergan, kimga tang qilib bergan, kimi boy badavlat qilgan, kimi faqir qilgan.
Mana insonlarning faqirligini ko'rib chiqamiz. Albatta, sabablari bor kishini faqir bo'lishligini. Bu faqirlik uchga bo'linadi. Taqdirdagi faqirlik, yalqovlik faqirligi hamda infoq faqirligi. Taqdirda bitilgan faqirlik, yalqovlik tufayli keladigan faqirlik va infoq ehson tufayli keladigan faqirlik. Birinchi turi. Qaysini sizdi? Taqdirdagi faqirlik. Alloh taolo bir bandani rizqini tang qildi. Alloh taolo bir kishini nogiron qilib qo'ydi. Ko'zi ojizmi yoki harakatdan to'xtab qolganmi? Bu Alloh tomonidan taqdirga bitilgan faqirlik. Bunga u javobgar emas, bunga u aybdor emas. Ikkinchisi bu yalqovlik faqirligi. Bu faqirlikning eng yomoni. Bu bunaqa faqir odam yalqov bo'ladi. Ishlashni xohlamaydi. Ishlasa ham puxta ish qilmaydi. Ishlasa ehtimol odamlarni oldi edi. Ishlaradi, ishlaradi barakoti chiqmaydi. Doim faqir. Nima uchun? Alloh aytgandek ishlamaydi. Alloh taolo har bitta ishga ihsonni yozgan. Agar jonivor so'ysanglar, pichoqlarni o'tkir qilinglar, jonivorga rohat beringlar dedi. Ya'ni professional emas ishida. Ishini bizning tilda nimasi emas, ustasi emas, iplamachi. Iplamachi. Tom qilib beradi, chakir tomib turadi. Suv edi, suvog'i tushib ketadi. Devor uradi, devori qishiq bo'ladi. Motor izi qilib beradi, ikki oydan keyin motor qilishga to'g'ri keladi. Biz musulmonlar innalloha katabala kulli shay'in ihson. Har bitta ishga Alloh taolo ihsonni yozgan. Ya'ni shu ishni ihson bilan qil, Alloh ko'rib turibdi deb qilginda 10 ta motor qilma, 10 ta imoratni devorini urma. Shuni yarmini qil, Alloh taolo barakot beradi. Tushuninglar akalar, biz qachon musulmon sifatida qilayotgan ishimizga hozirgi zamon tibratganda professional yondasak, Alloh ko'rib turibdi deb qilsak, ko'p ishlash hojati yo'q, tushuninglar birodarlar. Tushunarlimi? Biz yalqovligimiz tufayli faqirmiz. Biz mu'minmiz. Rizqini Alloh bergin deb duo qilyapmiz. Haromdan taqvo qilyapmiz. Faqat qilayotgan ishimizda usta emasmiz, mutaxassis emasmiz. Alloh ko'rib turibdi degandek vijdon bilan qilmayapmiz. Eplab qo'yapmiz, ha? Eplab qo'yapmizmi? Bilasiz eplayotganingizni. Bilasiz bundan zo'rroq qilishingizni. Lekin shunday ham o'tyapti-yu. O'shuning uchun musulmonlar umumiy suratda biz faqir bo'lib qoldik. Juda ham bir muhim narsani hozir o'rtaga tashladik. Eplamachi bo'lib ketdik. Mashina mo'ka qildirasan, ko'zing ko'radigan joyingni atib tozalab beradi. Ko'zing ko'rmaydigan joyiga nima qilmaydi? Qarab ham qo'ymaydi. To'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Motor yudirasan, ko'zing ko'radigan joy ko'rinadi. Endi engilsang, tayda yog'lamasi turgan bo'ladi. Endi shuna qilib topgan pul bilan bu baraka topamidi? Ustalar, ustalar, hozir devorga choplanadigan zamon bo'lib qoldi. Rahim qilinglar klientlarga. Bilasiz, yengilroq varianti bor. Faqat ozgina mehnat qilasiz, aytmaysiz. Mana qilib bering deysiz. Bilasiz, o'zidan chiqqan yog'och yoki materialni ishlatish mumkin. Lekin nima qilmaysiz? Hadi, akka bersin deysiz. Kelinglar, shu klienti ozgina foydasini o'ylab qo'yaylik-da. Baraka topamiz, tushuninglar. Birodarlar, qilayotgan ishimizda mutaxassis bo'laylik. Alloh ko'rib turdi deb qilaylik-da. Ko'rasizlar barakot qanaqa kelishligini. Faqirlikning ikkita turini gapirdik. Faqirlikning uchinchi turi bu infoq faqirligi. Bu Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuni faqirligini misol qilsak bo'ladi. U kishi badavlat odam bo'lgan, lekin borini sarf qilib yuborganligi uchun qo'lida pul qolmasida faqir turar edi. Rizqini birodarlar kelishligini ikkita sababi bor. Bittasi sababni qoyim qilish, mehnat qilish. Ikkinchisi Allohga tavakkul qilish. Birinchisi sabablarni qoyim qilishlik. Innalloha yaluma alal ajiz. Alloh taolo malomat qiladi ojizlikni, zaiflikni, suskashlikni. Valakin alayka bil kayis. Hushyorlikni o'zingga lozim tut. Otni baylaymiz, keyin tavakkal qilamiz. Otni baylaymiz, keyin tavakkal qilamiz. Rizqimiz kelish kerak bo'lgan ishni qilamiz, natijasini g'am qilmaymiz. Mana shu tavakkul bo'ladi. Ikkinchi sababi tavakkul. Ishni qildingiz, chiroyli qildingiz, endi natijasini g'amini qilmaysiz. His qilmaysiz, o'ylamaysiz. Kim aytgani bo'ladi? Allohdan. O'zi motorni chataq qilib qo'ydingiz, o'zi sezyapsiz.
Biliyapsiz noto'g'ri ish qildingiz. Yopdingizda bitta zavod qildi, zavod bo'ldi. Endi bu yoqqa nima deysiz? U noto'g'ri tavakkal oldi. Siz o'zingizga bog'liq bo'lgan zo'r qilib turib, keyin tavakkal qiling. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu hajda yurar ekan, tilamchilik qilib yurgan odamlarni ko'rib, kimsizlar dedi, biz Allohga tavakkal qilganlarmiz dedi. Dedi, Umar ibn Xattob aytdi, yolg'on gapirdinglar. Allohga tavakkal qilganlar yerga donni ekib qo'yib turib, keyin tavakkal qilganlarni tavakkali to'g'ri dedi. Hech narsa qilmasdan tavakkal deyishlik bu tavakkul emas. Ilm, hunar o'rganamiz, tajriba to'playmiz, keyin tashqariga chiqib turib ish izlaymiz, sababini qilamiz. Odam bolasi borki, birodarlar, tirishchiligi bor. Rizqini g'amini qiladi. Mana shu rizqini topib yeyishlikda insonlar o'zlaricha turli bir hiylalarni, turli bir sxemalarni, turli bir yo'llarni izlaydi. Rizq o'zi nima? U rizqini beradigan Razzoq qanday zot? Nima qilsak mana shu rizqimiz keng bo'ladi, barakotli bo'ladi, mo'l bo'ladi. Nima qilsak buni aksi bo'ladi. Hozirgi odamlarni deyarli hammasini birinchi g'ami tashvishi rizq topishlik bo'lib qolgan desak adashgan bo'lmaymiz. Lekin rizq nima edi? Odam bolasi onasini qornida 121 kunga to'lgan kuni farishta kelib to'rtta narsasini yozib qo'yardi peshanasiga. Rizqini, ajalini, amalini baxtli baxtsiz bo'lish. Mana ikkita narsa. Rizq bilan ajal. Bunga insonda hech qanaqa aloqasi yo'q. Bu ko'paymaydi ham, ozaymaydi ham. Faqat barakotli bo'ladi yoki bebaraka bo'ladi. Millionta odam sizning haqqingizga 1000 yil yashagin deb duo qildi. 1000 yil yashasin. Yashamaymiz. Yashamaymiz. 2000 yil yashab turib yer ahli duo qildi. Yashamaysiz. Chunki sizga yozib qo'yilgan 70 yil, 80 yil bor o'tmaydi. Faqat bu duolar shu rizqimizga barakot olib keladi yoki barakotni yo'q qiladi ayrim qilgan ishlarimiz. Keling mana nima ish qilsak rizqimizga baraka keladi. Razzoq subhanahu va taolo bilan qanaqa muomala qilsak biz xohlagandek rizq bo'ladi bizda. Astag'fir billah. Va man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja va yarzuquhu min haythu la yahtasib. Mana shu oyatni tafsirini diqqat bilan shoshmasdan o'rganib chiqishimiz kerak. Masalan, nima deymiz? Mana rom yasashlikda texnologiyasi bor. Bunday qilsa bunday bo'ladi, bunday aniqda 45 gradus kelsang, lekin to'g'ri 90 bo'ladi ikki tanab kelib qo'ysang. Aniq shablon formulasi bor. Shu shablon formulani bir ustadan ko'rib o'rgangan shagird darrov usta bo'ladi. Agar shu qoidalardan, shu instrumentlarni ishlatishdan, mana shu materialda tabiatidan bexabar odam qoqilaveradi, so'qilaveradi, ehtimol umrini oxirigacha topadi u formulani, yo topmaydi. Hozirgi kunda odamlarni rizq topishlikda qilayotgan harakatlarni ham shunga o'xshatsa bo'ladi. Birodarlar, dinimizda hamma narsa aniq chizib qo'yilgan. Xuddi karrani singari aniq ham yo'q. Rizq topishlik masalasi ham shuning ichida. Kelinglar, dinimizda nima deyilgan? Razzoq subhanahu va taolo beradimi bizni rizqimizni? Modomiki shunday ekan, kelinglar qanday muomala qilish kerakligini o'rganib olaylik. Alloh taolay aytadi, kim Allohdan qo'rqsa, u zot uning uchun barcha g'am kulfatlardan chiqar yo'lni paydo qilur va uni o'zi o'ylamagan tomondan rizqlantirur. Demak, bugungi mavzuimiz nima ekan? Razzoq subhanahu va taolo. Bugungi mavzuimiz birodarlar, rizq mavzusi ekan. Gohida bir bandani oldida hamma eshiklar berkilib qoladi. Tijorat eshigi ham, hunar eshigi ham, hamma eshik qulf. Bosh qotib qoladi. Qayoqqa qo'lini cho'zmasin, qo'li yetmaydi. Qayoqqa boshini urmasin, eshik ochilmaydi. Shunda nima qilish kerak? Haromga qo'l urish kerakmi? Mana palonchi deydi. Mana narsani savdosiga kirishuvdi, zo'r o'tib ketdi deydi. Nima qilish kerak shunda? Shunda inson lekin o'zi kallasidan kelib chiqib turib, agar dinidan bexabar bo'lsa, o'zichasi yechim istab ko'radi. Kemoni ham qilib ko'raychi? Bo'lmadi. Kemoni qilib ko'raychi? Bu ham bo'lmadi. Aniq turuvdi yo'l. Nima qilish kerak shunda? Mana shunday holatda Allohdan taqvo qilish kerak birodarlar. Allohning manhajini mahkam tutishlik kerak. Shundan keyin eshiklarni ochilishini kutib turing. Chunki Robbimiz aytayapti, kim Allohdan taqvo qilsa, har qanday mushkuladan chiqib ketadigan yo'lni ko'rsatadi va kutmagan joydan nimasini beradi? Rizqini.
Demek nima qilish kerak ekan? Taqvo qilish kerak ekan. Alloh taoloni bu mu'min bandalarga bergan va'dasini amalga oshmay qolishidan ko'ra dunyoni ostin ustun bo'lib ketishi osonroq. Qaytaraman. Alloh taoloni mu'min bandalarga bergan va'dasini ro'yobga chiqmay qolishidan ko'ra bu osmon yerni ostin ustun bo'lib ketishi yengilroq. Chunki kimning va'dasi bu? Innaka la tukhliful mi'ad. Albatta sen hech qachon va'dangga nima qilmaysan? Xilof qilmaysan. Demak, bu oyat birinchi navbatda birodarlar yoshlarga qaratilgan. Bo'ydoqlar, maktabni bitirdingiz, bir o'qishni bitirdingiz, o'shaga etap bo'ladi. Kim shu etapda bo'lsa eshitib tursin. Ishingiz yurishmaydi. Shijoatingiz bor, g'ayratingiz bor. Pul topishim kerak, ota-onamni, bola-chaqamni boqishim kerak degan g'amingiz bor, zo'r o'g'il bolasiz. U yoqqa qurasiz bo'lmaydi. Bu yoqqa qurasiz bo'lmaydi. Hunar qilib ko'rasiz, boshqa qilib ko'rasiz bo'lmaydi. Akalar shu etapdan o'tish kerak. Shu yerda o'tirgan yosh katta, ishini yo'lga qo'ygan, hayot yo'lga tushib qolgan odamlarni qarasangiz, shular ham shu etapdan o'tgan. U kam u, tug'ilib otasini katta pulning ustida yashaganlar. Asosan odamlar shu yo'ldan bosib o'tadi. To'g'ri aytayapman kattalar. O'shiga etap bo'ladida hammada. Yosh yigit juft kerak, uylanishlik kerak, uy kerak, ish kerak. Hamma eshiklar yopilib ketdi, ochilmagandek bo'ladi. Shunda nima qilish kerak? Shunda birodar tushkunlikka tushma. Allohdan taqvo qil, sababini qil, Allohdan farajni yengillik kelishini kut. Sabr qil, aniq ishon, Robbining va'dasi haq. Shoshilma, shoshilma. O'sha hayotda o'rnini topib, ham yo'g'ini dunyo sohasida yo'lga qo'yib olgan akalarni qarasangiz, bir paytlar shular ham qiylangan. Bir paytlar ham shu jiddiy sharoit og'ir bo'lgan. De eshitib tursangiz, tarixini aytib bersa hammasida bor shu etap. Endi o'sha narsalar ketib, Alloh taolo hamma yog'ini zo'r qilib qo'ygandan keyin esdan chiqarib qo'ygan shataqda. Agar o'sha qiynalgan kunlaringizda birodarlar esdan chiqarmasanglar, har uylarga kirganingizda yuragingizda tahtagidan alhamdulillah degan narsa kelish kerak. Chunki yo'g'ida bo'ladi chiqasi. Bu kimning va'dasi birodarlar? Hamma qudrat, hamma xohish, hamma iroda o'zini qo'lida bo'lgan zot Alloh subhanahu va taolo va'dasi. Ha, ehtimol sharoit og'irdir, yechim ko'rinmayotgandir, aqlingiz yetmayapti qayerdan yechim kelishligiga. Lekin bularda bari quruq gap. Alloh uchun qiyin narsani o'zi yo'q. Oramizda bu narsaga guvoh bo'lgan odamlar bor, birodarlar, so'ranglar, shunaqa ukalar bo'lsa, so'ranglar, qana bo'lgan, oson bo'lganmi, yo birdaniga shunaqa bo'lib qolganmisiz? Kim Allohdan taqvo qilsa, mushkulalardan chiqib ketadigan Alloh taolo yo'lni ko'rsatadi va uni kutmagan joydan rizqini beradi. Endi mana taqvo qilish. Kim ayol tanlashda Allohdan taqvo qilgan bo'lsa, Alloh azza va jalla turmushida bu odamni baxtsiz qilmaydi. Kim farzandlarining tarbiyasida Allohdan taqvo qilgan bo'lsa, farzandlari bu otaga oq bo'lmaydi. Alloh yo'l ko'rsatadi. Kim moli dunyo topishlikda Allohdan taqvo qilsa, Alloh bu bandani nima bo'lishdan saqlaydi? Muflis bo'lishdan saqlaydi. Bizning tilda bankrot bo'lishlikdan. Chunki halol topgan, halol sarflagan, sadaqa zakotini bergan bu odam bankrot bo'lmaydi. Demak, Alloh taolodan taqvo qilar ekanmiz, hamma narsani o'rgatadi. Fattaqulloha va yuallimukumulloh. Taqvo qilinglar deydi Alloh taolo. Alloh o'zi o'rgatadi. Alloh o'zi o'rgatadi. Bu oyat haqida birodarlar soatlab gapirishimiz mumkin. Hamma ish Alloh taoloning qo'lida. Bandalar ko'p narsani o'rgangan hayoti davomida. Odam alayhissalomdan boshlab shu kungacha juda ko'p narsani o'rgangan. Lekin mana shu o'rgangan narsalarning ichidagi eng afzali tavhid. Alloh taoloning yakka ekanligini bilishlik. Eng zo'r o'rgangan narsamiz mana shu. Birodarlar, bilamizmi Robbimiz yagonaligini? Demak, Alloh taolo juda ham katta ne'matini beribdi bizga. Allohning amrida mustaqim bo'lgan banda uni rizqi keng bo'ladi, mo'l bo'ladi. Bu qoida qiyomatgacha keladigan har bitta mu'minning ustidagi haq va'dadir. Sharoit qanaqa bo'lmasin, zamon qanaqa bo'lmasin, har qanaqa to'siq bo'lmasin, Alloh taolaning aytgani bo'ladi, birodarlar.
Çünkü bu ilohiy va'da. Ve kutmagan joydan nima qiladi? Rizqini beradi. Demek Allah subhanahu va taolo bilan qilinadigan muomala mana shu qoidaga asosan bo'lsa, ishlarimiz hammasi yaxshi bo'ladi. Hadis Qudusi. Hadis Qudusi Alloh taoloning aytgan so'zlari bu Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga ilhom suratida kelgan so'zlari. Agar Alloh taoloning so'zi Jabroil alayhisalom orqali jo'natgan bo'lsa, bu Qur'on oyati bo'ladi. Agar Alloh taolo o'zini mana shu so'zlarni payg'ambarimizga bir ilhom suratida yuborgan bo'lsa, Jabroil alayhisalom vositasiz. Bu hadisi Qudusi deyiladi. Alloh taolo aytadi: "Bandam, sen men uchun men xohlagandek bo'lgin, men ham sen uchun sen xohlagandek bo'laman. Senga nima foydali ekanini menga gapirma. Sen ham xohlaysan, men ham xohlayman. Agar sen men xohlagan ishda menga taslim bo'lsang, sen istagan ishingda men senga kifoya qilaman. Men aytganda qabul deyapti. Qolgan ishingni meni zimmamga yuklab qo'y deyapti. Tushunarlimi? Tavakkal qildik bo'lmadi-yu desa, sen Alloh xohlaganda bo'lmading shu ishda. Tavakkaldan avval sababini ham qilish kerak edi. Ha ana. Sababni qilib turib tavakkal qildi, Alloh aytganda bo'lding shunda. Endi shu Alloh nima qiladi shunda senga? Mushkilingni hal qilib beradi. Davomini o'qiymiz. Agar men xohlagan ishda menga taslim bo'lmasang, sen xohlayotgan ishda seni mashaqqatga solib qo'yaman. So'ngra faqatgina men istagan narsa bo'ladi. Go'zalligini qarang bu hadis Qudusida. Sen men aytgan ishda men xohlaganda qabul, sen xohlagan ishda men senga kifoya qilaman. Agar sen men xohlayotgan ishda men aytganda qabul bo'lmasang, sen xohlayotgan ishingda seni mashaqqatga tiqib qo'yaman. Keyin kim aytgani bo'ladi baribir? Men aytganim bo'ladi deyapti. Demak, Allohga itoat qilish, undan taqvo qilishga banda astodil bel bog'lashlik kerak bo'ladi. Qo'lidan kelganicha sababini mehnatini qilib qo'yadi, u yog'ini g'am qilmaydi. Alloh Razzoq kutmagan joydan rizqini beraman deb va'da bergan. Buni isboti hayotda birodarlar to'liq yotibdi. Birodarlar, mana shu variant bir musulmonga ishlab, ikkinchisiga ishlamay qolmaydi. Mana shu variant bir musulmonga ishlab, ikkinchisiga ishlamay qolmaydi. Qaraydi, bu yerda olimga ishlaydi, omiga ishlamaydi. Arabga ishlaydi, ajamga ishlamaydi demayapti. Musulmonmi, la ilaha illalloh Muhammad rasululloh degan hammasiga bir xil ishlaydi. Endi biri zo'r, biri xiro bo'lyaptimi? Bilingki, bittasi Allohdan taqvo qilyapti. Endi agar taqvo qilmasang, ish tekis ketayotgan bo'lsa, bundan ehtiyot bo'lish kerak. Bitta ishni qiladigan ikkita usta. Ikkovi bir xil ishlaydi, birini topganida baraka bor, ikkinchisida baraka yo'q. Demak, mana u Allohdan taqvo qilyapti. Endi umuman Allohdan taqvo qilmasam ish tekis ketyapti-yu desa, buni ati nima edi? Istidrojida. Falamma nasu ma zukiru bihi. Allohni eslatmasi kelganida, ularga eslatma qilingan narsani unutganlaridan keyin hamma eshiklarni ochib tashladi. Shunday ko'tarib turib chopdi yerga deydi. Qaraylar-da, bir yil shunaqa gurkirab ketgan o'sha odam. Bir yilda moncha imorat solgan. Moncha mashina olgan. Vo dedi, qarasiz, 2 yildan keyin yo'qda. Ikkita misol. Taqvo qilish, Allohni o'ziga suyanish, sababini qilish insonga nimalarni olib keladi? Kitni qornidagi Yunus alayhissalom. Yunus alayhissalomni Alloh azza va jalla buyurdi, kit yutib yubordi. Dengizga tashlashdi qavm, kemadagilar. Shunda kit yutib tushib ketdi. 150 tonnalik kit. 50 tonna yoq, 50 tonna go'sh, 50 tonna suyak. Bu kit shunaqa kattaki, odam balasi tikka tursa og'ziga kirib, bemalol tikka turadi. Yutdi, suv tagiga kirib ketdi. Bu kit bir ovqat yeganda 4 tonna ovqat yer ekan birodarlar. Uni rizqini yetkazar ekan Allohning qudratiga qoyil qolaylik. Unaqa kitdan nechta? Ha? Unaqa kitdan nechta? Ha, siz bilan bizga o'sha odamdan nechta? Shularni rizqini yetkazgan Alloh mu'min bandasi yalvorib duo qilsa, Alloh taolo payg'ambarimiz aytganlar, albatta Alloh taolo hayoli zot bandasi qo'lini ko'tarib yalvorsa, quruq qaytargani hayo qiladi deydi. Faqat bu banda qo'lini ko'tarayotganda taqvo qilib qo'ygan bo'lsin, Alloh aytganidek yashab qo'ygan bo'lsin.
Estaizu billah. Fanada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Fastajabna lahu wa najjaynahu minal gham. Qorong'u zulmatlarda turib hech iloh yo'q. Magar o'zing bordirsan, ey pok parvardigor, dar haqiqat men o'z jonimga jabr qilguvchilardan bo'lib qoldim degan paytini eslang. Bas, biz uning duosini mustajob qildik va uni g'am g'usg'adan qutqardik. Bu qissa birodarlar hayotdagi qonun. Mana shu Qur'ondagi qissani Alloh taolo hayotda ishlaydigan qonunga aylantirdi. Bu qonun qaysi zamon bo'lmasin, qaysi yer bo'lmasin, qaysi sharoit bo'lmasin, albatta ishlaydi. O'zi kitni qorniga kirib ketishiga sabab nima edi? O'zini qilgan xatosi. Qavmini Yunus alayhissalom Allohning iznisiz tashab chiqib ketgan edi. O'zini qilgan xatosi tufayli shu mushkulaga kirdi. Endi mushkuladan chiqib ketishlik bilan bo'ldi. Allohni o'ziga duo qilishlik bilan. Yunus alayhissalomning qissasi hayotda ishlaydigan qonun birodarlar. Va kadalika nunjil mu'minin. Bas mu'minlarga mana shunday najot berurmiz. Mana shu yerda do'pini ma yerga qo'yib o'tirib o'ylanib ko'ringlar-da birodarlar. Yunus alayhissalom balig'ni qonida. Nima yechim bor u kuzotda? Masalan bir problem bo'lib qolsa, darrov nima qilamiz? Bir problemga kirib qolsa, pul kerak bo'lib, mushk Alloh saqlasin. Nima qilamiz darrov? Kallamizga nima keladi? Kimga telefon qilsammikan? Telefon bor. Mashina bor, yugurib borasiz. Ona akaga uchrasiz, mana akaga uchrasiz. Xullas, variant bor-a? Kitni qordida turgan Yunus alayhissalomning nima varianti bor shu yerda aytinglar? Hech qanday varianti yo'q. Ya'ni 40 yil yotdi baradi qondida. Nimaga hazm bo'lib ketmadi? Alloh taolo ilohiy ta'limni beryapti. Alloh halok qilishini xohlaganida darro o'lar edi, lekin Alloh taolo halok qilishini xohlamadi, ta'lim berishni xohladi. Yunus alayhissalomga va siz bilan bizga. Siz bilan biz ham qilayotgan shunday bir ishlarimiz bo'lishi mumkin. Davno yo'g'ib ketishimiz kerak o'sha ishni kasofatiga. Lekin Alloh taolo nima deydi? Agar odamlarni qilayotgan gunohlarini 10 ta jazosini bersak, yer yuzida biror narsani qoldirmagan bo'lar edik. Ey odam bolasi, 10 ta gunoh qilsang, bittasiga jazo beryapti senga Robbing. Qolgani nima qilyapti? Va ya afon katir. Nima ma asobakum min musibati. Nima musibat yetsa qo'ling tufayli yetadi. O'zing qilgansan shu ishga. Shu balodi o'zing chaqirib olding. Yana Alloh nima qilyapti? Ko'p gunohlarni kechirib turadi deyapti. Yechim nima bo'ldi? Alloh tomonidan kelgan yechim bo'ldi. Yechim qanaqa bo'ldi? Baliq ab chiqib chiqarib oldi. Qordidan chiqarib tashladi. Kim aytgani bo'ldi? Alloh aytgani bo'ldi. Ikkinchi qissa. Sayyidimiz Musa alayhissalom va Fir'avn. Payg'ambarlar qissasida o'tganmiz birodarlar. 600 mingga yaqin yahudiyni Misrdan Baytul Maqdis tarafga qarab olib chiqib ketyapti Musa alayhissalom tunda. Fir'avn ruxsat berdi. Tong yotgandan keyin qarasa, Bani Isroil chiqib ketdi. Kim bizni xizmatimizni qiladi? O'sha davrdagi eng qudratli qo'shinini yig'dida Bani Isroilning orqasidan quvib bordi. Bani Isroilning avvali dengizga borganida bu karvonning avvali. Bu karvonning oxiridagilar Fir'avnning qo'shinini ko'rdi. Shunda inna la mudrakun qala ashabu Musa inna la mudrakun. Shunda Musoning hamrohlari aytishdi, albatta bizga endi yetib olishadi. Biz aniq tutildik, chunki boshqa yo'l qolmadi. Oldida dengiz, orqada qo'shin turibdi. Qala kalla inna ma'i robbi sayahdin. Aniq ishonch bilan Robbisiga suyanib turib, Musa alayhissalom aytdi, yo'q. Albatta Robbim men bilan, albatta menga yo'l ko'rsatadi. Aytinglar-chi, bularda nima yechimi bor edi oldida? Hech qanaqa yechimi yo'q. O'sha zamondagi eng qudratli qo'shin orqasidan kelib turibdi. Qirib tashlashlik yoki qaytarib ketishlikka. Kim saqladi? Alloh taolo aytdi, asoyini dengizga ur, qissani davomini bilasizlar. Ular o'tib ketdi Bani Isroil, Fir'avn sultonida qoldi. Yechimni kim berdi? Yechimni Alloh subhanahu va taolo berdi. G'alabaga erishishlikka imkoniyati nol ekanlar. Najot kelishligi hech qanday bir ishonch yo'q. Lekin nima bo'ldi?
Yok, Rabbim men bilan birga albatta yo'l ko'rsatadi dedi. Aytdi-ku oyat darsimizning boshida. Va man yattaqillaha yaj'allahu makhraja. Kim taqvo qilsa, Alloh nima qilib beradi? Albatta yechimni beradi. Rostgo'y bo'l, ishonchli bo'l, odamlarga yaxshilikni ravo ko'r, harom yo'l bilan rizq topishni o'ylama. Chunki Allohning huzuridagi narsaga ma'siyat bilan yetilmaydi. Allohning xayriyati, barakotiga inson gunoh bilan yeta olmaydi. O'sha harom tijorat bilan katta pul topgan, boyigan odamlar haromni tijoratiga kirishganligi uchun boyigani yo'q. Alloh uni rizqiga yozgani uchun boy edi. Agar halol narsani savdosi bilan shug'ullanganda ham boy edi u. Bu biz iymonimiz. Chunki o'sha harom ishga kirishganligi uchun boy edi desiz, xuddi shu harom ishni qilayotgan boshqalari boyimayapti-ku. Agar halol ishni qilganligi uchun ish yurishmayapti desiz, xuddi shu halol ishni qilib turib ish yurishayotganlar ham bor-ku. Shuni tushunib olaylik. Rizq Alloh taoloning qo'lida. Va man yattaqillaha yaj'allahu makhraja va yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kim Allohdan qo'rqsa, u zot uning uchun barcha g'am kulfatlardan chiqar yo'lni paydo qilur va uni o'zi kutmagan joydan rizqlantirur. Kim Allohga tavakkul qilsa, bas Allohning o'zi unga yetarlidir. Alloh taoloning o'zi xohlagan ishi yetkichidir. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabrit ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.